Xayolimda bir-birin aldar ikki ko'zim ham. Hamma aytavermaydigan narsani aytdim. Ko'nglimda bir yor, ko'nglimda bir yor. Shunda ko'rib, ya bu ham tuzuk bola ekan deganman. Shunaqa samimiy gaplashadigan. Men senga dil bermadim, dil o'rganib oldi xolos. Mushtumdan olib qo'shiq qilganlarini Oxunjon o'zlari aytgan. Juda shov shuv bo'lgan. Uzun ko'ylak turkman qizga uylanaman. Eng shirin so'zingni sog'inib keldim. Eng shirin so'zingni sog'inib keldim. Men seni, o'zingni sog'inib keldim. Sevgi, sevgi der ekan, sevgi dilni yer ekan. Qizga mehring berguncha, muzga bag'ring ber ekan. Yelkasiga yuk tashlab, dard bosganligini shu osmon darajasigacha olib chiqib yoyib yuborgan. Yelkamga yuk tashladi osmon. Bu azoblar qo'ygaymi omon? Ovozini eshitolmay ko'zimdan yosh chiqib ketdi o'sha yerda. Parvozlarni eng yuksak nuqtasida olamdan o'tib qoldilar. Netay tuproq sevmish meni. Oxunjonu Muhriddinlar endi kelmas. Mening bitta armonim bor, birodarlar. O'smirligim aro yo'lda qolib. O'shal damlar ko'rsatuvini o'tkazib yubordi. Unutmoq osonmas bizlarni.